derslerimiz başladı. Felsefe dersinden birinci mavzunu düşündürüşe hareket kılamız. Yani mavzumuz felsefenin primiyeti, mazmunu ve mahiyeti, cennetteki rol. Şimdi bu mavzunda felsefe hakkında gepirgende Yunanca'dan bu söz alingen, filosofya sözden Yunanca filo yani sevaman, safiyesi donolik sözlerden gelip çıkan. Mazkur atamanın dastlabki manası donolikka muhabbat deb atash mumkin va bu tushunchani birinchi bo'lib Pifagor kiritgan. Endi falsafani muhim tarkibiy qismlari, ya'ni uni sohalari bor. Ya'ni qaysi sohalarni o'rganish. Masalan, ona tilida yoki tarixda uzun sohalar bor, numizmatika, misol uchun ona tilida sintaksis, morfologiya, falsafada ham o'zini tarkibiy qismlari bor. Bular birinchisi ontologiya, ya'ni ontos mavjudlik, borliq haqidagi bilim. Ya'ni falsafa dastlab aynan olamni mavjudligi, borliq, dunyo o'zi nimadan paydo bo'lgan, borliqning asosi nima va shu kabi savollarga javob berishga harakat qiladi. Ikkinchi tarkibiy qismi esa bu gnosiologiya hisoblanadi. Ya'ni gnosis so'zidan olingan bo'lib bilish. Bilish nazariyasi. Inson qay darajada bila oladi? Bilishni chegarasi bormi yo'qmi? Inson nimani bila oladi yoki nimani bila olmaydi? Shu kabi savollarga javob beradi. Keyingi fan sohasi esa bu ijtimoiy falsafa, ya'ni jamiyat haqidagi ta'limot. Biz hozirgi kunda mana shu globallashuv jarayonida ijtimoiy falsafa, ya'ni jamiyatni qanday paydo bo'lgani, uni asoslari, jamiyatlarning asosiy funksiyalari yoki ularni bir-biriga o'zaro mutanosibliklarini o'rganadi. Va keyingisi, 4-chisi bu etika, axloq, axloq haqidagi ta'lim, etos so'zidan olingan bo'lib, ya'ni insonning xulq-atvori, yurish-turishi, xatti-harakatlarini o'rganuvchi fan. Va keyingisi esa aksiologiya. Aksiologiya bu qadriyatlar haqidagi ta'lim, ya'ni aksio so'zidan olingan bo'lib, qadriyat o'zi nima? Nimani qadrlash kerak inson? Biz uchun qadrli narsa boshqalar uchun qadrlimi? Umumiy insoniy qadriyatlar nima? Va oxirgisi bu falsafiy antropologiya, ya'ni antro so'zidan olingan bo'lib, inson. Insonni o'rganadi, insonni paydo bo'lish evolyutsiyasi, uni paydo bo'lishdagi asosiy omillar haqidagi ta'limot hisoblanadi. Endi keyinchalik fanlar ajralib mustaqil fan sifatida qaraladi. Misol uchun ma'naviyat va axloq haqidagi ta'limotga ajraladi bu etika fani. Etikani axloq sifatida keyinchalik fanlar ajralgan. Keyingisi esa insonni bilishi, amalga oshirish shakllari, qonunlari va usullarini o'rganadigan fan bu mantiq yoki boshqacha qilib aytganda logika fani o'rganadi. Va keyinchalik go'zallik qonunlariga muvofiq ijodning mohiyat va shakllari haqidagi fan bu estetika hisoblanadi. Bu haqda keyingi darslarimizda yana batafsil o'rganamiz. Endi falsafaning keyingi davrda yangi sohalari paydo bo'ldi. Ya'ni bu sohalari tabiat falsafasi, tanatologiya, huquq, fan, tarix, siyosat, san'at, din, texnika falsafasi va gerontologiya falsafalari rivojlangan. Aynan texnika rivojlanishi, insonlarni tabiatga bo'lgan, jamiyatga bo'lgan o'rganishlar natijasida yangi turdagi falsafiy tizimlar paydo bo'ldi. Sochi tabiat farqi. Odatda biz borliq falsafasini o'rganamiz, lekin tabiat falsafasi, ya'ni natur falsafa keyinchalik yangi soha sifatida qayta yangilandi. Nima uchun qayta yangilandi? Sababi oldin ham natur falsafa bor edi, sochi antik davrda ham. Lekin bu davrga kelib, aynan tabiatdagi o'sha global isishlar, global jarayonlar, tabiat bilan, tabiiy hodisalar bilan bog'liq jarayonlar bu davrda yangicha qiyofani kasb etdi. Shu sababdan alohida tabiat falsafasi sifatida o'rganish ma'qul ko'rildi. Keyingisi esa tanatologiya. Tanatologiya so'zi, ya'ni tanos so'zidan olingan bo'lib, o'lim haqidagi ta'lim. Ya'ni insonni bu ham o'sha borliqni bir qismi deb olsagan bo'ladi. Sababi insonning antropologiya, ya'ni inson dunyoga kelishi,
tug'ilishi, ya'ni o'limi, o'lim qay darajada fojialiligi, o'limning mohiyati, tug'ilishning mohiyati haqidagi fan. Va keyingi fanlar esa bu bevosita huquq fan, tarix, siyosat, san'at, din, bu o'zaro keyinchalik gumanitar sohada rivojlangan fanlar hisoblanadi. Gerontologiya aynan psixologiyada aynan falsafani birlashtirib turadigan yangi bir yo'nalish bo'lib, bunda insonni bevosita psixologik jarayonni qarish, ya'ni yosh bilan bog'liq falsafa o'rganiladi. Endi falsafaning asosiy masallari. Asosiy masallari birinchidan, demak, o'n tomondan boshlaymiz, borliq masalasi. Aynan borliqni qanday paydo bo'lishi. Misol uchun bu borada ko'p fanlar harakat qiladi isbotlashga. Astronomiya o'zi isbotlaydi, ya'ni astronomik holat orqali din isbotlashga harakat qiladi. Boshqa fanlar fizika fani isbotlashga harakat qiladi. A falsafada antologiya esa umumiy, mana bu barcha fanlardagi nazariyalarni bitta qilib beradi. Ya'ni o'zicha alohida nazariya ishlab chiqarmaydi. Ularni umumiy qilib berishga harakat qiladi. Materiya masalasi, ya'ni materiyada inson mavjudmi yoki materiya bormi, birlamchi materiyami yoki ideyami, masalan ideallik. Ya'ni biz materiya bor narsalarga ishonishimiz kerakmi yoki bizni tafakkurimizdan o'zga bo'lgan, ya'ni ideyalar ham mavjudmi? Va ong, tafakkur masalalari ham ko'rsatiladi. Endi falsafaning eng birinchi asosiy funksiyalaridan biri dunyoqarash funksiyasi. Ya'ni dunyoqarash nima degan? Biz odatda ko'p televizorda eshitganmiz, kitoblarda o'qiyapmiz. Mani falsafam shunaqa, mani uni falsafasi shunaqa, ki hayvonlarning falsafasi shunaqa. Aslida bu sal men qo'shilmagan bo'lardim. Hammaning o'zini falsafasi bo'lsin, lekin barchada dunyoqarash bo'lishi bu kutilgan holat. Ya'ni dunyoqarash degani insonni o'zini qurshagan borliqqa va o'z-o'ziga bo'lgan munosabatga nisbatan yondashuvlar tizimi. Shuningdek, odamlarning mazkur yondashuvlar bilan belgilangan hayotiy ideallari, e'tiqodlari bilan va faoliyat tamoyillari qadriyat va mo'ljallaridir. Ya'ni dunyoqarash biz o'zimizni qurshab turgan borliqqa o'zimizga bo'lgan munosabatga nisbatan yondashuvlar. Odamlarni mazkur yondashuv bilan belgilangan hayotiy ideallar kiradi. Endi dunyoqarashini uchga bo'lishimiz mumkin. Bular mifologik dunyoqarash, ya'ni eng birinchi inson paydo bo'lganda mana shu dunyoqarash shakllangan. Ya'ni inson mifologik tarzda fikrlashni boshlagan. Ikkinchisi esa bu diniy dunyoqarash. Ya'ni din orqali fikrlanadi, uchinchisi esa falsafiy dunyoqarash. Endi ularni o'zaro bir-biridan farqidan oldin biz shu narsani bilishimiz kerak. Dunyoqarash tuzilishi bevosita biz dunyoni sezamiz, uni idrok etamiz va uni tushunib yetamiz. Va mana shu uchta jarayon har bir dunyoqarashda mavjud. Mif. Mif nima? Bu turli xalqlarning dunyoning kelib chiqishi, tabiat hodisalari, fantastik mavjudotlar, xudolar va qahramonlarning ishlari haqidagi tasavvurni ifodalovchi muayyan tarzda tizimga solingan dunyoqarash. Ya'ni bunga ko'ra, mifologiyaga ko'ra biz barcha xalqlarning o'zini mifologiyasi bor. Ya'ni dunyoning kelib chiqishi haqida. Misol uchun Afrika xalqlarida aytiladiki, inson osmondan tushgan, unga jirafa yordam bergan deydi. Yoki yana bir hindular Amerika aborigenlarida shunaqa ibora borki, shunaqa rivoyat borki, inson shu dalada Makka jihoridan paydo bo'lgan. Bu ularning dunyoqarashi, biz buni rad eta olmaymiz. Chunki mifologik dunyoqarash, ular tabiat hodisalari, dunyoning kelib chiqishiga, xudolar, fantastik mavjudotlarga o'zlarining yondashuvlarini beradi. Endi miflar javob bermoqchi bo'lgan asosiy savollar. Birinchisi bu olamni, ya'ni yerni va insonni paydo bo'lish. Ya'ni olam, yer va inson paydo bo'lishi haqida mifologik qarash va tabiat hodisalarini tushuntirish. Misol uchun qadimgi Yunonistonni oladigan bo'lsak, agar momaqaldiroq chaqadigan bo'lsa, chaqnaydigan bo'lsa, bu o'sha Zeusni jahli chiqdi deydi. Yoki yer silkinishi bo'ladigan bo'lsa, ay darg'azab bo'ldi deydi. O'sha xudolar bilan bevosita bog'liq. Va keyingisi, insonning hayoti va taqdiri va o'limi, inson faoliyatini erishgan yutuqlar.
Yani bunda misal için Mısır misalda anlaşılmaz mümkün. Kadınki Mısır'da insan vefat etkende onu şu mumyalar, şu Asiris'ki cüneta. Bu yan miflerden biri hesaplanadı ve Asiris oldu. Ular sağa cevap kılış gerek oldu. Bu ahirgisi ahlak ve burç. Yani ahlak, burç meselesiyle etibar verilir. Mifte ham. Endi mifologikni o'ziga xususiyatlari demak aytib o'tdik. Mifologik va diniy dunyo qarashining o'zaro o'xshash va farqi. Bu eng aktual mavzu. Ko'pincha mif va din o'rtasida ko'pchilik bitta mavzu, ya'ni o'xshash deb atashadi. Lekin farqlar ham bor. Masalan, avval o'xshashligini o'tamiz. Mif kabi din zamirida ham e'tiqod ham tuyg'u. Ya'ni mifologik va diniy dunyo qarashida asosiy e'tibor e'tiqod, tuyg'u va emotsiyalar yotadi. Ya'ni insonni hayajonlari, hislari, o'sha voqeaga bo'lgan munosabati emotsional tarzda ko'rsatiladi. Dinda ham, mifda ham. Endi farqi shundaki, agar mifologiyada an'anaga rivoyat qiluvchining, ya'ni oqsoqolning obro'siga to'g'ri kishilik bo'lsa, dinda g'ayrioddiy narsalarga e'tiqod birinchi, ya'ni mifologiyada oqsoqol obro'si, endi oqsoqol to'g'ridan to'g'ri, misol uchun xudolar, ya'ni o'zini boshqacha qilib aytganda, misol uchun mifologiyada xudolar odamlar bilan birga yashaydi, ular soni ko'p. A dinda esa ya'ni xudo bitta, yagona tarzda ko'rsatiladi. Oliy kuchlar nomidan rivoyat qiluvchi ruhoniylar obro'si esa ikkinchi darajali o'rinda. Din murakkab ma'naviy tuzilma va ishlanma hodisa bo'lib, unda e'tiqod birinchi o'ringa qo'yiladi va hamisha bilimdan ustun qo'yiladi. Ya'ni bu yerda dinda e'tiqod masalasi birinchi galga qo'yiladi va bilim esa ikkinchi darajali bo'ladi. Endi dunyo dinlari, bu sizga notanish emas, dinning asosiy funksiyalari. Birinchidan, dunyo qarashimiz shakllanadi bevosita dunyoga bo'lgan munosabatlarimiz. Ikkinchisi, kommunikativlik, ya'ni biz dinlar orqali kommunikatsiya, muloqot, shaxslararo aloqalarni kuchaytirishimiz mumkin. Keyingisi, tartibga solamiz. Aynan odamlar xulq-atvorini din orqali tartibga solsa bo'ladi. Va kompensatorlik funksiyasi. Kompensatorlik yetishmayotgan axborot, diqqat, e'tibor, g'amxo'rlikni uni to'ldiradi. Ya'ni bizda oramizdagi, yuragimizdagi qaysir kemtik joyni din orqali to'ldiramiz. Endi falsafiy dunyoqarash. Falsafiy dunyoqarash bilan diniy va mifologik dunyoqarashdan bittagina yaqin farq borki, agar mifologik va diniy dunyoqarashda e'tiqod va tuyg'ularga tayanilgan bo'lsa, falsafiy dunyoqarashda aql va bilimlarga tayanadi. Ya'ni falsafiy dunyoqarashda biz doimo aqlga, bilimga, boshqacha qilib aytganda, isbotni talab etamiz. Misol uchun, diniy va mifologik dunyo qarashda isbot qilish shart emas, lekin falsafiy dunyo qarashda uni isbotlash shart. Uni aqlga, bilimga solib ko'rishimiz kerak. Mifologik va diniy dunyo qarash berayotgan ma'lumot aqlga to'g'ri kelmasligi mumkin, lekin falsafada u to'g'ri kelishi kerak. Demak, falsafa o'ziga xos ilmiy nazariy dunyo qarash bo'lib, dunyo qarash eng yuqori pog'onasi turi, ratsionallik, ya'ni to'g'ri sistematik, ya'ni tizimli, mantiq va nazariy shakli borligi bilan ajralib turadi. Demak, falsafiy dunyoqarash bilimga asoslangan, falsafiy dunyoqarash refleksiv, falsafiy dunyoqarash mantiqqa asoslanadi. Falsafiy dunyoqarash aniq tushunchalar kategoriyalariga asoslanadi, ya'ni aniq tushuncha kategoriyalariga asoslanmasa, biz uni falsafiy dunyoqarash deb bilmaymiz. Endi bu darsimizni mohiyat ham shundaki, biz sizni ushbu kurs orqali aniqlikka, ya'ni ishonch yoki rivoyatga emas, eshitganimizga emas, ya'ni aniqlikka o'rgatishga harakat qilamiz. Refleksiv, ya'ni bunda mantiqqa asoslangan bo'lishi kerak. Har bir gapirayotgan gapimiz, fikrlayotgan narsamiz, aytayotgan mulohazamiz mantiqiylik bo'lishi shart va oxirgisi tushunchalar va kategoriyalar bor. Bu ushbu tushuncha kategoriyalarni biz keyingi darsda tushuntirib o'tamiz. Demak, endi falsafani asosiy masalasi ontologik jihatdan namoyon etuvchi falsafiy yondashuvlar.
антология боя айтып өттүк, биосты барлык хакыда ихан, яны барлыкны урганыш, дүйнөнү мавжудлугун урганыш хакыда ихан. Кеңиси асосий фалсафанын асосий маселеси гносеологик жыхаты. Гносеологик жыхаттан яны билиш даражасы билишни урганычы фан хисаплан. Билишти мына мисал үчүн эки юнаш бар: гностизм ва агностизм. Гностизм асосчылары materialistler, gnostikler bilişinin hazır bir halata geleceği optimistik ruhda kalır. Yani fırıcı dünyanı bilip boğuladı. Biliş imkaniyeti ise çeklenmek. Yani gnostikler fikirleri ki dünyanı biliş mümkün. Yani insan tafakkuru hiç kendi çekerek egeymez. Biz her kendi meselelerini biz diken de insan ya. Dünyanı bilişke potansiyeli içki imkaniyeti yeter. Yani agnostikler ise bana en kuzge bir kavurgan vakili Immanuel Kant insanın dünyanın bilişini inkar eder. Dünyanın anglap bu miydi? Anglash imkaniyatı insanın biliş imkaniyatını çeklengen sopla. Yani biz dünyanın kança biz biliş imkaniyatımız güçlü bulmasın. Lakin dünyanın bilişini inkar eder. Ve bunu asosyalardan biri Immanuel Kant. Şimdi şu jarayonda ko'pchilikda savol tug'iladi, demak siz men agnostikmanmi yoki gnostikmanmi? Mana shu jarayon ko'pchilikni qiziqtirib, falsafaning eng aktual mavzularidan biri hisoblanadi. Demak, idealizm falsafada asosiy materializm va dualizm degan tushunchalar mavjud. Materialistlar dunyo azaldan moddiy, ong esa bu materiyaning mahsuli deb hisoblanadi, ya'ni unga ko'ra dunyo moddiyatdan iborat. Ong esa bizning tafakkurimiz, materiyani mahsuli hisoblanadi, ya'ni mavjud narsalarga ishonadi. Idealistlar esa dunyo zamirida materiyadan oldin paydo bo'lgan va uni yaratuvchi ideal narsalar, hodisalar yotadi. Ya'ni materiyadan iborat emas deb hisoblashadi. Demak, oxirgi slaydimiz falsafaning funksiyalari. Falsafaning funksiyalari, ya'ni funksiya degani vazifalar. Biz falsafani o'rganib, falsafa nima vazifa bajarib beradi? Birinchisi axloqiylik funksiyasi. Odamlar xulq-atvori va u yoki bu jamiyatda yuzaga keluvchi munosabatlar bor. Ya'ni axloq deganda biz tarbiya yoki odob haqida emas, umuman axloq, ya'ni keng tushuncha masala bo'lib, misol uchun hozirgi kunda aktual bo'lgan korrupsiya masalasi. Shu korrupsiya masalasi ham bu axloqiylik, axloqsizlik hisoblanadi. Falsafa ham eng katta axloqsizlik deb ham aynan jamiyatda odamlar xulq-atvoridagi yuzaga keluvchi munosabatlarni o'rganadi. Keyingisi tarbiyaviylik funksiyasi. Biz tarbiyaviylik jarayonida insonni shaxs sifatida tarbiyalash kamol topdirishda falsafani roli va ahamiyati bilan bog'liq. Ya'ni siz qaysi sohani tanlamang, o'sha sohada baribir yetuk bo'lishingiz uchun bu falsafani o'rni bor deb bilaman. Sababi bizda dunyo qarash, ya'ni tafakkur qilish funksiyasi kuchliroq hisoblanadi. Keyingisi aksiologik funksiya. Ushbu funksiyaga ko'ra hayotning ma'nosi o'lim, umrboqiylik masalalarini kun tartibiga qo'yish, u yoki bu harakat voqea hodisaga yaxshi, yomon, muhim, foydali, foydasiz kategoriyalarga baho berish, ya'ni qadriyat masalasi ko'rilmoqda, ya'ni hozirgi kunda aktual bo'lmoqda. O'sha karantin vaqtida insonlar uchun nima qadriyat? Bu hayotmi, o'limmi yoki iqtisodmi yoki bo'lmasa o'sha uyda qolish bu qadriyatmi hisoblanadi? Aslini olganda inson uchun eng katta qadriyat bu uni tinchligi va uni hayoti hisoblanadi. Va shu nuqtai nazardan ham misol uchun davlatimizda shunday siyosat olib bormoqdaki, davlat ziyonga bo'lsa ham, iqtisodiy jihatdan ziyonga ishlasa ham, lekin eng insoniy qadriyatlarni asrab qolishga harakat qilmoqda. Ya'ni eng inson uchun qadriyat nima? U iqtisodiyotni ushlab turishmi? Iqtisodni yoki yashashmi, hayotni? Albatta hayot, inson hayoti u garchi 75 yosh bo'ladi, 104 yosh bo'ladi yoki oddiy chaqaloq bo'ladi, uni hayoti muhim hisoblanadi. Endi keyingisi falsafaning asosiy funksiyalaridan biri bu gnosiologik funksiyasi, ya'ni bilish
bilishda ya'ni har qanday bilishni ham ya'ni tajribada sinash, tasdiqlash yoki shak-shubhasiz inkor etish mumkin bo'lmagan, ya'ni fan ochib berish. Ya'ni falsafada bilishda, ya'ni skeptizm degan tushuncha bor. Har qanday narsani to'g'ridan to'g'ri qabul qilish noto'g'ri, ya'ni unga shubha bilan tajribada isbot qilib uni bir necha dalil keltirgandan keyin biz uni fan sifatida yoki shu ma'lumot sifatida qabul qilishimiz mumkin. Keyingi funksiyasi metodologiya funksiyasi falsafada ham ayrim fanlarda ham o'sha metodlar, ya'ni fanni o'rganishda metodlarni o'rganish va integrativ funksiyasi integratsiya real borliqning yangi obyektlari, hodisalarni inson nazariy tadqiqotlar sohasidan o'rganish va madaniy funksiyasi odamlar dunyoqarashini kengaytirish, madaniyatni shakllantirishdan iborat. Xullas, bugungi mavzu demak shundan iborat. Qolgan slaydlarni ham